Hozir shuni qanaqasiz ish ko'rib chiqamiz. SolidWorks ochildi 3D Part'da. Birinchi 3ta plane bor, ya'ni poverxnis. Ushlardan biri tanlanishi kerak. Sketch bosiladi. Ko'rganingizda sketch chiqdi. Agar sketch belgisi chiqmasa ishlamaydi. Bunu asosidan boshlab sizib chiqish kerak. Eng katta qismi 100, yubunog'asiga yetmish. Birinchi shuni chizib olamiz. Center rectangle. Select smart dimension. Bunog'asiga 100. Bunog'asiga 70. Keyin bir to'la bunisini ham kesib olib tashlamoqchiman, shuning uchun sketch davom ettiraman. 50 ga obshiy bunaqasi 70 bo'lsa 40 bo'lsa 30 qoladi. To'g'rimi? 32 ga bo'lsa bu masofa 15 dan ekan. 50 ga 15. Unab sizdik select smart dimension. Endi qaraylar, yaqinlashtirib ko'rsataman. Nuqta tanlanadi. Keyin bu yerdagi nuqta tanlanadi. Shu 50 bo'lish kerak bizga. Keyin xuddi bu yerdan xuddi shunaqa. Bu yerdagi nuqta, keyin bu nuqta. Bu 15 bo'lish kerak. 15 bo'ldi. Endi buni ham xuddi shunaqa bu yerga chizishimiz kerak. Chizib chiqadigan bo'lsak, masofa smart dimension beradigan bo'lsak, ko'p chiqib ketadi. Shuning uchun buni ham yoqqa ko'chirishim kerak. Qanaqa ko'chiraman? Shuning uchun center line markazdan chiziladi. Select control ushlaymiz, qo'yib yubormaymiz. Buni tanlayman, center line tanlayman, control'ni qo'yib yuboraman, mirror entity. Qolgan joylarni chirib tashlayman. Endi features kirib extrude boss space. Bize 20 ko'tarishimiz kerak ekan. Mana bu 20. Xohlasa 20. Enter. Mana asos qismi chizib bo'lindi. Endi qolganlarini chizamiz. Buni endi ustiga bosaman. Sketch belgisi chiqdi. Ko'rib turibsiz, ustida paydo bo'ldi sketch. Agar bu yerdagi bironta bir plane tanlaydigan bo'lsam, mos kelmaydi. Sketchdan chiqib ketish uchun buni bosamiz, belgini. Belgi bosiladi. Sketchdan chiqib ketdi. Hozir plane ko'rsataman, plane ko'rsanglar qayerdan chizilar ekan. Shuning uchun biz shunday plane bosib, yuzani bosib sketch qilamiz. Normal to. Endi kesib olib tashlashim kerak. Kesib olib tashlashim uchun ham to'r bo'shatib tashlashim kerak. 25 va 30 bo'lgan. Corner rectangle ishlataman. Burchak olib kelaman. Qiymat beraman. 25. Bunaqasiga 30. Ko'rib turibsizlar, bu yerdan bu yoqqa bo'lgan masofa har xil. Buni men teng tomonli qilib, masofalar bir xil qilib olishim kerak. Shuning uchun simmetrik qilishim kerak. Qanaqa qilaman? Markazda mana center line chizaman. Control ushlayman. Control bu chetini center line, keyin bu chetini tanlayman. Control qo'yib yuboraman mana. Simmetrik belgisi chiqdi. Bosaman, simetrik bo'ldi. Endi features kirib, extrude cut ko'ramiz. Kesib tashlayman. Mana. Endi yuqori qismini qilamiz. Yuqori qismi ko'rib turibsizlar, 70 ga 20 qo'shamiz 10.
30 da turmuş açısıp iki opşi balanlığı 40 bir adam 20 sıgı musak yani 20 kotaramız yani kuduşun üstüge basıp skeç kılaman normal corner rectangle işletemem çünkü bu şeyden çizip çıkışımız olsun eğer center işletemem kıyım buladı bunu corner rectangle nasıl geldi smart dimension 30 bo'lish kerak bizada. Bu yerga qiymat beraman chunki o'zi 4 burchak o'lcham bo'lib chizdim o'zi 70. Endi buni 20 ga o'stiraman. 20. Mana. Endi bundan ham kesib tashlashim kerak. Qanaqa qilib kesaman? Kesiladigan bo'lsa 30 ga 15 mazovdi. 4 burchak chizib olaman. Qaniq qilib. Endi men bu yoqdan kesib tashlamoqchiman. Shuning uchun bu yuzani bosaman. Sketch normal. Center Yani corner Noktasıki 15. Noktasıki 30. Şimdi yani bunu simetrik kılışımız gerek. Kontrol uşuyumuz. Bunu center line belirledi. Simetrik. Şimdi extrude cut. Kuramız. Xohlasam bu yerdan ushlab turib kesib tashlayman. Xohlasam bu yerdan turib kengaytirsam bo'ladi. Okay. Mana oxirgi etapi. Ko'rdinglar, 10 masofada kesib tashlashimiz kerak 40 bo'lgan. Buni endi ust tomondan chizishni boshlaymiz. Sketch. Center line o'tkazib olamiz bunga ham boshladi. Corner rectangle. Mana ko'rayotganlar nuqta paydo bo'lib qoldi. Markazi degani bu yerdan boshlab chizmanglar. Agar smart qiymat beradigan bo'lsa, smart dimension fixed bo'lib qolganda chizma o'zgarib ketib qoladi. Shuning uchun sal pastroqdan yoki teparoqdan chizish kerak. Masofasi bunda 40. Masaga 10. Buni simetrik qilib olamiz. Ko'rib turganimizdek har xil masofada joylashgan. Kontrol ushlaymiz. Buni belgilayman. Buni belgilayman. Buni belgilayman. Kontrolni qo'yib yuborib, keyin simetrik. Okay. Endi buni naskoz, ya'ni oxirgacha kesib tashlaymiz. Chunki chizmada oxirgacha tushgan. Qaraymiz, oxirgacha tushdi. Mana ki. Tayyor.